Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmak ne bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah Teala'ga bir adet hamdü senalar bolsun ki büyük Ramazan keçelerinden biri de sizlerine muhteşem cami mescidlerinizde teravih namazı, hatm-ı Kur'an esnasında ilmi, marifi, sohbet, otkazış imkanını sizlerden bizge ata kıldı. Allah bu sohbetini hayırlı, berekatli kılıp hammamız için menfaatli buluşunu nasip etsin. Ötken sohbetimizde İslam'da ilim mevzusunu devam ettirgen edik. Onda Müslüman ümmeti okus yazışını bilmeydigan ümmetten Kur'an hidayeti, şeriat talimatı esasıda bütün başlık madresege katneydigan halk digan unvanını aganını aytib ötken edik. Talim muhasasaları kanday rivojlangani, onda ilim veriş üslubları kanday yolga koyulgani, hamma tarafdan bütün Müslüman ümmeti, katta küçük erkek, ayol, yosh, qari ilim talab qilishni o'zi uchun farz amal deb bilib, bunga amal qilganligini aytib o'tgan edik. Ta'lim muassasalari rivojlanib borib, Darul Funun universitet darajasiga yetgani, bundan 20 yillarcha oldin Birlashgan Millatlar Tashkilotini muassasalari bilan birgalikda İslam olamidagi 3ta universitetni 1000 yillik to'yi qilinganini aytib o'tgan edik. Müslümanlardan olamni boshqa tarafı o'zini universitetini 1000 yillik to'yini qilmoqchi bo'lsa, yana 800 yil kutishi kerakligini ham aytib o'tgan edik. Ana shunday ilm, ma'rifat, taraqqiyot Müslüman olamida gullab yashnab turgan paytda olamni boshqa qismida holat qanday ekanini o'sha boshqa olamni vakillari musulmonmas tarixchilar, olimlardan biri Zikret Hunke o'zining Allohning quyoshi Yevropani yoritar degan kitobida quyidagicha ta'riflaydi. 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi milodiy asrlarda Yevropani 95% odami o'qish yozishni mutlaqo bilmas edi. Bilganlar juda oz sonlik edi. Hattoki podshohlar, vazirlar, saroyini ayollari ham o'qish yozishni bilmas edi. Mashhur qirol Sharn yoshi katta bo'lib qolganda bir oz yozish o'qishni o'rgangani hammaga ma'lum. Cherkovdagi rohiblar, bu yerdagi ibodatga berilganlar qalam ushashni umrlarida tajriba qilib ko'rmagan edi. Qalam ushash qanday bo'lishini bilmas edi deydi. O'zlarining odami. O'zlarining odami shunday deydi. Ana o'sha musulmon olamidan boshqa olam qalam ushashni qanday bo'lishini bilmay turgan bir paytda Allohni va nun val qalam va ma yasturun oyati bilan qalam bilan qasam, qalamlarda yozilgan satrlar bilan qasam ummati bo'lgan musulmon ummati qalamni o'ynatib dunyoni ilmga ko'mib tashladi. Musulmon qalamkashlar dunyo hali yuzini ko'rmagan ilmiy asarlarni bitirib,
dünyaga to'ldirib tashladi. Hammaga ma'lumki, ilm bor joyda kitob bo'ladi. Kitob bor joyda ilm rivojlanadi, xalq rivojlanadi. Musulmon ummati kitob yozish, kitob tarqatish, kitob o'qish bo'yicha dunyoni lol qoldiradigan mo'jizakor ishlarni qildi. Kitobni nafaqat o'qish, yozish, balki insoniy madaniyatda eng qimmatbaho jawhar darajasiga ko'tarish imkoniga ega bo'ldi. Musulmon olamida yozilgan, bezalgan, muqovasi go'zal qilingan kitoblarni eng qimmatbaho sovg'a sifatida podshohlar, ulkan arboblar bir-birlariga sovg'a qiladigan bo'lishdi. Mol emas, dunyo emas, taqinchoq emas, tillo emas, balki eng qadrli sovg'a, tortiq kitob bo'ldi. Musulmon olami shuni yo'lga qo'ydi. Kitob ilm manbasi bo'lganligi uchun kitobga xizmat qilish har bir mo'minni, har bir musulmonni faxrlanadigan ishiga aylandi. Bag'dodning xalifasi Ma'mun o'z ayonlarini chaqirib maslahat qildi. Maslahatdan bosh mavzu xalqimizga bir tortiq qilaylik. Xalqqa manfaat beradigan, foyda beradigan, xalqni xursand qilib bizni haqqimizga duo qiladigan bir kattaroq ish qilaylik. Ayonlar menga maslahat beringlar dedi. O'sha majlisga nechta odam, qaysi kasbda, vazirmi, boshqami, kim yig'ilgan bo'lsa, hammasi bir ovozdan undan bo'lsa olam panoh xalqqa bir kutubxona hadya qiling deydi. Ana shunda Bag'doddagi markaziy kutubxonani qurib, o'sha yerga kitoblar to'ldirildi va uni Dorul Hikma, Hikmat uyi deb atardi. Keyinchalik mana shu kutubxona Dorul Hikma dunyo tarixida birinchi marta Fanlar Akademiyasiga aylandi. Faqat o'sha Bag'dodda xalifani huzuridagi shahardagina kutubxona bormas edi, balki boshqa taraflarda ham bor edi. Bag'dodni o'zida o'sha katta kutubxonadan tashqari yana 100 ta kutubxona bor edi. 100 ta. Biz og'zimdan lop etib chiqib ketyapti kutubxona deb. Lekin kutubxona qanday bo'lishini bilaylik. U vaqtda chopxonalar bo'lmagan. Har bir kitob qo'l bilan yozilgan, harflar, siyoh bilan. Bitta kitobni yozishga xattotlar oylab o'tirishgan. Shunaqa bo'lsa ham Bag'dodda 100 ta kutubxona bor ekan. 100 ta kutubxona bor ekan. O'sha vaqtda Najaf shahri musulmon olamining kichik shaharlaridan biri bo'lgan. O'sha kichik shaharning ham kutubxonasi bor ekan. Haligi kutubxonada biz aytgan qo'l bilan yozilgan kitoblardan atigi 40 mingtagina bor ekan. Bu kichik kutubxonaning gapi. Kichkina kutubxonaning gapi. 40 ming nusxa kitobi bor ekan. Yana boshqa shaharlarni oladigan bo'lsak, Tusda kutubxonani qilib qo'yib, kitoblarini ro'yxat qilishgan ekan. Kitoblarni ro'yxati tuzilgan qog'ozlarni jildlab, bolishtak 10 jild bo'lgan ekan ro'yxatni o'zi. Ana musulmon olamini kitobga bo'lgan e'tibori, ilmga bo'lgan e'tiborini bir ko'rinishi. Bu kitob ishiga faqat podshohlar, katta odamlar, olimlargina urinmasdan oddiy xalq ham uringan. Har kim, demak, o'zini qo'lidan kelganicha bu borada o'zini ishlarini qilgan. Chavandoz, askar odam. Askarlar odam odatda o'zi kitob o'qishga vaqti bo'lmaydi.
Lekin şulardan Usama ibn Munqiz degan mashhur odam o'zini esdaliklarida aytadilar. Salibchilar, la'natlar hamma yo'g'ini talon-taroj qilishdi. Yurtimizni vayron qilishdi. Bolalarim, ahli ayolim, yaqinlarim sog' qolganiga shukr. Molimni hammasini talashib ketdi, uni hech keragi yo'q, bir pul. Lekin menga jon achchig'i bo'lib, eng qiyin bir holatga solgan narsa kitoblarimni payxon qilganlari bo'ldi. Mani kitoblarim ko'pmas edi, lekin juda ham yaxshi, chiroyli asl kitoblarni yiqqan edim. 4000 tagina edi, dedi. Bir chavandoz askarni 4000 tagina kitobi bor ekan. Haligi 4000 ta kitobni payxon qilganlar yevropaliklar, salibchilar. Ular vahshiy, kitob nimaligini bilmaydi, yozish nimaligini bilmaydi, qalam ko'rmagan. Shuning uchun bu nima deb payxon qilgan, ilm manbasini yo'q qilgan, kuydirgan, nima qilsa qilgan. Ana mana shunaqa holatlar demak bo'lgan. Amirlar ham, boshqa ayollar ham o'zini boyligi sifatida kitobni ko'rardi. Buxoroning amiri kasal bo'lib qolib, tuzalishi qiyinlashganda bir yosh tabib yigit chiqibdi. Shunga ham ko'rsataylik deb olib kelganda Ibn Sino kelgan. 18 yoshli yigit. Alloh manfaat berib, amir tuzalib istaganini istadiganda kutubxonangizni beriman bir o'qing degan. Ya'ni uni arki to'la kutubxona ekan. Kecha ham aytdik, yosh Ibn Sino kirib u yerdan maza qilib kitoblarni o'qigan. Keyin esdaliklarida yozadiki, men Buxoroning amirining kutubxonasida hali odamlar nomini eshitmagan kitoblarni ko'rib o'qidim, deydi. Nafaqat shaharlar, saroylar, amirlar yoki boshqalar, balki muassasalarni ham o'zini kutubxonalari bo'lar edi. Shifoxonalarni, madrasalarni, yana boshqa ilmiy muassasalarni ham alohida o'zini kutubxonasi bo'lar edi. Nasiriddin Tusi degan mashhur falakiyot ilmini olimi bor. Musulmonlarimizning eng katta olimlaridan bizi Ulug'bekka o'xshagan shu kishini Tus shahrida rasadxonasi bo'lgan. Rasadxonani kutubxonasida 40 ming nusxa kitob bor ekan. Ilmiy muassasa, yulduzlarni o'rganishadi. Lekin kutubxonasi bor, 40 ming ta kitob hammasi qo'l yozma. Ya'ni 40 ming kitobni har biriga xattotlar bir oylab, ikki oylab, uch oylab o'tirgan. Ana mana shuni qilib yuzaga chiqarib, rasadxonaga kutubxona qilib qo'yibdi. Buxoroning amirlaridan biri kerak bo'lib qolib, bir tabibni huzuriga chorlabdi, odam yuboribdi. Borib palonchi tabibni olib kel, chaqirib kel. Chopar borib, shunaqa amir hazratlari sizi so'rayapti, kerak bo'lib qopsiz, degan ekan, ming marta uzr. U amir janoblariga borib, meni uzrimni ayting. Men ko'chayotganidan, kitoblarimni 400 ta tuyaga yuklab qo'yganidan borolmayman, debdi. Tabib odam, tabib odam, mulla emas, o'qituvchi emas, kitob yozuvchi emas, tabib odamni uyini ko'chayotganidagi yukini ichida 400 tuyaga yuk bo'ladigan kitobi bor ekan. Bu roman emas. Odamlar o'zicha o'tirib to'qib olmagan. Bu hujjatli, dalilli, yozuqli turgan narsalar. Ana musulmon olami kitobni qay darajaga yetkazgan? Olamni kitobga to'g'rizib olgan.
Hozir dünyanın qayeriga borib muzeyga, o'sha kitob sohanidan joyga qadimgi qo'l yozmalar kirsangiz, hammasi musulmonlarniki. Hammasi musulmonlarning qo'l yozmalari. Hali o'qib bo'lishgani yo'q. Mana bizning o'zimizda Beruniy nomidagi qo'l yozmalar instituti ma'hadi bor. Ro'yxatini qilish bo'lgani yo'q hali. Qilishyapti yana. Juda qattiq urinishyapti, bo'lyapti, jild-jild bo'lib ketyapti. Kitobning nomi, muallifi yozilgani juda yaxshi ilmiy nimalar, lekin hali ichidagi narsani o'rganishga ancha ketadi. Hammasi qo'l yozma. Ana mana shu haqiqatlar bizni doim esimizda turishi kerak. Ana shuni demak qadriga yetishimiz kerak. Ayniqsa katta yoshdagilar yaxshi bilsa kerak. Diniy kitoblarimizga qatag'on bo'lganini hamma yaxshi biladi. Alhamdulillah hozir diniy kitoblarimiz tarqayapti. Buni ko'pimiz qadriga yetmaymiz. Bu ham bitta kitobda deyapmiz. Lekin o'shki vaqtni ko'rganlardan bir vodiyga borganimda gaplashib turib, katta oqsoqol odam Alloh rahmat qilsin o'tib ketdi. Butun xalqqa baqirib gapirdi. Ey xalq, tushuninglar, mana u chiqayotgan kitoblardan olib o'qinglar. Biz o'zimiz bir vaqtida bitta otga bitta kitobni almashtirganmiz. Ot katta narsa endi u vaqtida. Topolmaganmiz, yo'q edi. Alloh bizga berdi, buni shukronasini qilinglar deb bir katta marosimda baqirdi. Haqiqatan mana shuni biz shukronasini ham qilishimiz kerak, yana ko'proq qilishimiz kerak. Ilgari kuni internetda juda dabdaba bilan xabar chiqdi. Nima xabar? Qo'shni jumhuriyatlardan birida Qur'oni Karimning 30-chi porasini tafsiri chiqibdi. Uni Eronning elchixonasi amalga oshiribdi. Ko'ryapsizlarmi? Bugun ilgari kungi xabar. Endi mustaqil bo'lganidan 22 yil o'tib Qur'onning 30-chi porasi Eronning elchixonasi tomonidan chiqarildi. Alhamdulillah bizniki, ha? Shu, bularni yaxshi bilishimiz kerak biz. Ana o'sha ilm, ma'rifat, kitob ishlari musulmon ummatini ilmni barcha sohalariga asos solish yoki asos solganlarini haqiqiy rivojlantirishga samara bo'ldi. Ilmni qaysi bir sohasini qaraydigan bo'lsak, o'sha yerda, o'sha vaqtlarda musulmonlar peshqadam bo'ldi. Misol uchun kimyo ilmini olib ko'raylik. O'ruslar uni kimyo deya olmasdan ximiya deydi. Musulmonchasini to'g'ri ayta olmasdan h qilib olgan keni. Shundan bilinib turibdiki, ularning o'zida bu ilm yo'q. Ana kimyo ilmi musulmonlar kelib shu ilmga asos solmaguncha dunyoda bo'lmagan. Ba'zi bir o'sha ilmga o'xshash narsalarni qilsa, afsungarlik uchun qilingan. Odamlarni aldash, fokus ko'rsatishga o'xshagan. Haligi qorishmalarni bir-biriga aylantirib ko'rsatilgan. Lekin musulmonlar buni haqiqiy tajribaga bo'ysunadigan, elga, yurtga, hayotga manfaat beradigan ilmga aylantirishdi. Buyuk bobolarimizdan Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy rahmatullohi alayh o'zining Mafatihul Ulum degan katta kitobida mana shu kimyo ilmini ta'rifini, bu ilm qanday ekanligini demak yozib ketgan. U 300-chi hijriy sanada vafot qilgan odam. Ana undan keyin bu ilm musulmonlarning qo'lida rivoj topdi. Jabir ibn Hayyon rahmatullohi alayh bu ilmga asos soldi. Yevropaliklar 1925 yillarda tan olib, haqiqatan ximiya ilmini, kimyo ilmini musulmonlar demak tashkil qilgan ekan, Jabir ibn Hayyon buni asoschisi bo'lgan ekan deb rasman tan olib yozishdi. Ana undan keyingi kelgan ulamolarimiz Abu Bakr Roziy rahmatullohi alayhi boshqalar kimyoviy tajribalar qilib,
moddalarni bir-birlarga aralashtirib yangi moddalar shakllantirish, o'sha kimyoviy uslubni qo'llab dorilar tayyorlashni yo'lga qo'yishdi. Olam hali uxlayotdi, bunaqa narsadan xabari yo'q. Ana undan keyin yana ilm rivojlanib musulmonlar qo'lida kelib-kelib hop Aydemir rahmatullohi alayh o'sha kimyoviy tajribalarni keng demak tarzda oborib atom va raketalarga uchirishga quvvat beradigan narsalarni dunyoda birinchi bo'lib shu odam demak kashf qildi. Keyinchalik shu ish odamni ishini davom ettirganlar haliga narsaga erishdi. Mana shular hammasi islom olamida bo'ldi, Qur'onni ta'sirida bo'ldi, shariatni ta'sirida, Rasulullohning sunnatlarining ta'sir ostida bo'ldi. O'sha Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy ham, Jabir ibn Hayyon ham, Abu Bakr Roziy ham, Aydemir ham hammalari muxlis musulmon insonlar. Kecha aytdik, Ibn Sinolar 10 yoshida Qur'onni yodlab bo'lgan odamlar. Bugun ularni bizga islomdan begona odam qilib ko'rsatishlari o'tmaydi bunaqa narsalar. Musulmon odamlar islomni ta'sirida, islomni turtkisi bilan demak, dunyoni ilmga cho'mganlar. Mana shu narsalarni biz juda yaxshi tushunib yetishimiz kerak, xususan yoshlarimiz. Shuning uchun muxlis musulmon o'laroq ilmni turli sohalarini puxta egallash, yaxshilab o'rganish, unda peshqadam bo'lish, xalqqa, erga, yurtga xizmat qilish, vatanni, elni, yurtni taraqqiy etgan xalqlarni oldingi safiga olib chiqish uchun harakat qilish bizning diniy burchimizdir. Iymonimizning ajralmas qismidir. Shariatimizning buyrug'i, Qur'onning ta'limoti, Rasul akram alayhissalotu vasallamning sunnatlarining ko'rsatmasi shu ekanligini biz tushunib yetishimiz kerak. Bu albatta bir kun, bir yil, bir oyda bo'lmaydi. Asta-sekin bo'ladi. Lekin xalq tushunishi kerak. Yoshlar tushunishi kerak. Bo'lgan bo'lmagan narsalarga umrlarini zoya qilmay ilmga urinishlari kerak. Uringanda ham astoydil, puxta. Men ham o'sha Ibn Sino bo'laman, Farobiy bo'laman, falonchi bo'laman, pistonchi bo'laman. Ular bobom bo'lgan, men nabirasiman degan ixlos bilan urinishlari kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizda ushbu haqiqatlarni to'g'ri tushunib yetishimizga, dinimizni go'zal ta'limotlariga amal qilib, elimiz, yurtimiz, vatanimizda ilm, ma'rifat taraqqiy topishiga, avvalgidan ham yaxshi bir holatda hamma xalqlarga demak faxr bilan ilm xizmatini qilishga yoshlarimiz, xalqimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Biz aciz bandalaring büyük Ramazon oyining kechalaridan birida o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmuş ushbu muborak masjidda taroveh namozida Qur'oni Karimni xatm qilaroq o'zingdan umidvor bo'lib o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh ushbu xatmi Qur'onni tarovihda o'qilgan xatmi Qur'onni o'zing dargohingda qabul aylagin. O'tganlarimizning barchalariga savoblarini erishtirgin.
qolganlarga bizlarni hammamizga Qur'oni Karimni o'zing hidoyat chiqargin, oxiratda shafoat chiqargin, o'qilgan namozlarni ajrini, savobini ko'paytirib bergin, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga sabab chiqargin, oxiratda Parvardigora Qur'oni Karim shafoatchi bo'lib barchalarimizni bedor bo'lganligimiz, uni tinglaganimiz, o'qiganimizni Alloh taologa aytib qo'limizdan o'shab jannatga olib kirishini nasib etgan. Alloh buyuk Ramazon oyida umid bilan tutayotgan kunduzgi ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Bu ibodatlarimizni qabul aylab gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga sabab chiqirgin. Tutgan ro'zalarimizni ham qiyomat kuni shafoatchi bo'lib qo'limizdan yetaklab Rayyon eshigidan jannatga olib kirishini nasib etgan. Alloh ushbu xatmi Qur'onni uyushtirgan azizlarimiz, muhtaram imom domlamiz, bu kishini noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, masjid qavmlari, bu xatmga xizmat qilgan, hissa qo'shgan hammalarini o'zing qilgan buyuk ishlari uchun ajr savoblarini ham buyuk qilib bergan. Doimo shunga o'xshash xizmatlarni qilib xalqimizni duosini olib yurishlarini nasib etgan. Muhtaram imom domlamiz go'zal tarzda xatm qilib, Qur'onni avvalidan oxirigacha xalqimizga o'qib berdi. Alloh taolo bu kishini o'zining hifz himoyasida asragin. Zehnlarini yana ham o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham kuchli qilgin. Uzoq yillar davomida barcha qorilarimizga ustoz bo'lib, xatmlarga o'tib, Qur'on nurini, ta'limotini elda, yurtda, xalqda, vatanda taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu kishini tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Parvardigora, elimizdan, yurtimizdan muhtaram domlamizga o'xshagan puxta qorilarni ko'plab yana tayyorlanib chiqishida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh bu xatmda ishtirok etgan azizlarni barchalarini o'zing hifzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Qilgan ibodatlarini dargohingda qabul aylagin. Qur'oni Karimni avvalidan oxirigacha namozda turib o'qib yetkazib eshitdilar. Buni har bir harfiga o'zing ajrni, savobni ko'paytirib bergan. Xatmi Qur'ondan keyin barakot nozil bo'lishi, rahmating nozil bo'lishi haqiqatdir. Duolar qabul bo'lishi haqiqatdir. Azizlarimiz o'zlari qo'llarini uzatib senga duo qilmoqchilar, duolarini qabul qaylagin. So'rovlari bor so'rovlaridan afzalini bergin. Tilaklari bor tilaklaridan yaxshisini bergin. Alloh bemorlarimizni barchalariga o'zining shifoi komil, shifoi g'oyibiy bergin. Musofir bolalarni, musofirlari tezda oila a'zolari, bola-chaqalari, qavmi qarindoshlarining oldiga yetib kelishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Hojatmandlarning hojatini chiqargin. Parvardigora, farzand talablariga qo'sha-qo'sha farzandlar bergin. Ilm talabidagilarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. Yoshlarimizning qalbiga ilm muhabbatini solgin. Yaxshi o'qishlarini o'qib olim bo'lib, mutaxassis bo'lib elga, yurtga, ilmga xizmat qilishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh turli kasblardagi azizlarimizni barchalarini kasblariga, korlariga baraka bergin. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgin, turmushlarini farovon qilgin, o'zlarini bergan ne'matingga shukrni o'rniga qo'yib ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Siroti mustaqimda barqaror qilgin. Barcha orzu umidlarini ro'yobga chiqishda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz, eli yurtni tinchomon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Alloh bu go'zal masjidni ta'mirida, obodonligida ishtirok etgan azizlarni barchalarini, hammalarini qilgan xizmatlarini biriga mingni ko'paytirib bergin. Bular bu dunyoda seni bayting bo'lmuş masjidni obod qilgan bo'lsalar, ularni hammalariga qiyomatda Parvardigora jannatdan qasrlar qurib bergin. Bu azizlarimizni himmatiga himmat qo'shgin, g'ayratiga g'ayrat qo'shgin, doimo shunga o'xshash ulug' ishlarni qilib o'zingni roziligini topib ajr savoblarni ko'plab olib borishlariga nasib etgin. Alloh hammamizni o'zing hifz himoyasida asrab, yanagi ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelib, bundan ham go'zal holatda ibodatlaringni ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين.